Kim senga bunday qildi? Qizimni sen kaltakladingmi? Yo'q, shunchaki biroz tarbiyaladim. Oy, men bilan bunday gaplasholmaysan. Avval o'zing boshlading. Sen kimsan o'zi, a? Bu ayolni zo'ravonlik uchun sudga bermoqchiman. Men ham. Onasini ko'rib, qizini ol. Unda men ham ularni sudga beraman. Avval meni turtkilashdi, keyin pulimni tortib olishdi. Voy, bolalar o'rtasida bunday hazillar bo'lib turadi. Lekin mana bu xonimchi oralariga kirib qizlarimizni urgan. Ularni uyda yaxshi tarbiya ko'rmagan deb o'ylagandim. Lekin sizlarni ko'rib hammasiga tushundim, ha? Hali ko'ramiz, sudyani oldida ham shunday katta gapira olarmikinsan? Xonim, xonim. Ha? Uning o'zi sudya. Nima? U sudya bo'ladi. Maktabdagi zo'ravonlikni ham qo'shishimiz kerak. Voy, voy qiz, sen hali uyga borgin, nima qilishni o'zim bilaman. Agar hammasi tugagan bo'lsa, ketsam bo'ladimi? Ha, albatta. Boshqa uchrashib qolmaymiz degan umiddaman, qizlar.